Ukam nima deyapti? Uka, ovozing salonga girmaydi umuman. Buni halkam obzorni ko'rsating, kur o'zingiz ko'raverasiz. Alisher uka, qara, ikki xil variantda qo'llarimizga ham. Kattasi 1.2 kub oladi, kichkinasi 1 kub oladi kovshasi. Dim byudjetli variant degan. Og'a, uni buni qo'ying, motorni ko'rsating, Gel motorni. Motorni gösterme gör. 4 поршень li селярка motor qo'yilgan. Turbina motor o'zam uka. Ibajni ko'r, ibajni, buni tushirib ber. Avval o't taqib yurading buni tayina, ya qo'lmazdan qiynalib bilasanmi? Hozir shuni chiqasandan 10 minut burun to'qadib qo'yasan. Полный motor sistema, оптол, antifriz hamma vajini qizdirib qo'yadi. Chiqasan, yarim starter olsang, yandi mashina. Yana bir zo'r tarafini ko'rsataman sana, uka. Смазка joylarini. Beraga, beraga, ko'rdingmi? Ko'rding, ha? Hammalarini shuni qo'yilgan. Roman qo'yilgan, eldilardan qo'yilgan, avvalgini mashina tayina girimda tegib yog'liman deb o'tirmaysan, uka. Umuman girmaysan mashina tayina. Og'a, uni buni qo'ying, bahosini ayting, bahosini. Uka, bahosini darim qiziqasan. Shu pastda nomer bor. Shuni telefon etsang, sana bahosini сразу aytadilar, uka.